O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi konstitutsiyasida oliy ta'limni isloh qilishga oid bir qator normalar kiritilayapti va bu normalar, yangiliklar, yangi kiritilayotgan o'zgarishlar bevosita ta'lim sohasini qonuniy ustuvorligini ta'minlash va uni pravart natijada mavqeyini oliy ta'limni, ta'lim olish qamrovini kengaytirishni ta'minlaydi. Jumladan yangi tahrirdagi konstitutsiyada o'qituvchilar mavqeyini oshirish, ularni shanini, qadr-qimmatini himoya qilish kabi dolzarb masala kiritilgan. Bu jiddiy masala hisoblanadi, sababi so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda jamiyatlar afsuski o'qituvchilarga nisbatan salbiy munosabatlarni, ayrim holatlarda ularni ota-onalar va yoshlar tomonidan tahqirlash holatlarini kuzatishimiz mumkin. Albatta, bu jarayonda qonun ustuvorligi biz uchun muqaddas inson bo'lgan o'qituvchini manfaatlarini himoya qilishi, uni shanini hamda qadr-qimmatini jamiyatda yuksakka ko'tarishi qonundan himoyalanishi va albatta belgilanishi zarur hisoblanadi. Shu bilan birgalikda yangi tahrirdagi konstitutsiyada har bir O'zbekiston fuqarosini oliy ta'limda davlat granti asosida ta'lim olishi mustahkamlab qo'yilyapti. Bu juda ham muhim norma deb hisoblayman, sababi ser farzand o'zbeklarda, o'zbek xalqida 60%ga yaqin demak yoshlarimiz, fuqarolarimiz yosh toifasiga kirishadi, yoshlar toifasiga kirishadi. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bu ko'plab fuqarolarimizni orzularini amalga oshishi uchun muhim normaliga kelib chiqadi. Ya'ni oliy ta'lim haqida gapiradigan bo'lsak, so'nggi yillarda 2017-yilda masalan 70dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunga kelib oliy ta'lim muassasalarining soni 200dan ortganligini e'tirof etish joiz. Ya'ni bu bilan oliy ta'lim qamrovini bir necha barobarga, ya'ni bir necha foizga emas, bir necha barobarga oshganligini ko'rishimiz mumkin. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, 2022-2023 o'quv yilida abituriyentlar soni 1 million 200 mingdan ortiqni tashkil etgan bo'lsa, aynan shu o'quv yilida talabalar soni 1 milliondan oshganligini ko'rishimiz mumkin. Oliy ta'lim muassasalari orasida 40dan ortiq nodavlat ta'lim muassasalari tashkil etganligi va bular bevosita davlat ta'lim muassasalari bilan aynan ta'lim sohasida davlat siyosatini yuritishda, malakali kadrlarni tayyorlashda o'z o'rinlarini topayotganligi ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu jihatdan ham oliy ta'lim tizimini isloh qilish, nodavlat ta'lim muassasalarini tashkil qilish bo'yicha kiritilayotgan yangi normalar, yangi demak o'zgartirishlar albatta o'z o'rnida va o'z joyida amalga oshirilayotganini guvoh bo'lishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda yana bir muhim jihat bu yerda yangi konstitutsiyada menga ko'proq e'tibor qozongan jihati bu ijtimoiylik, ya'ni konstitutsiyani birinchi moddasidan ko'radigan bo'lsak ham hattoki davlat respublika shaklida ekanligi hamda suveren, huquqiy, demokratik hamda ijtimoiy davlat ekanligi belgilab qo'yiladi. Ya'ni konstitutsiyani kirish qismidan boshidan ijtimoiylikka e'tibor qaratilyapti. Bu narsani aynan oliy ta'limda ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni inklyuziv ta'limga e'tibor qaratilayotganligi va bu bo'yicha normalardagi o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Davlat tomonidan ta'lim huquqini ta'minlash muhim ahamiyat kasb etadi. Mana shu jihatdan ham mana shu yoshlarimizga ijtimoiy jihatdan ham alohida ta'lim masalasida e'tibor berilayotganligini ta'kidlab o'tishimiz joiz. Mana shu jihatdan men albatta yangi tahrirdagi konstitutsiyaga yoshlarimizni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajalarini belgilab beradigan, oliy ta'lim sifatini belgilab beradigan, shu bilan birgalikda oliy ta'limni yoshlar o'rtasida o'rnini belgilab beradigan yangi tahrirdagi konstitutsiyaga ovoz berishlariga
chorlab olaman.